o'zi bir soat ta'lim ko'rmagan. Alhamdulillah to'g'ri o'qiy olmaydi. Biror marta namoz o'qiganini birov ko'rgani yo'q, odamlar diniy kitob yozishyapti. Varoq-varoq diniy kitoblar maqtalgan, oldida muqaddimalari bor, shahodatnomalari bor, chiqyapti shular. Ichini ochib qarasangiz, din buzishdan boshqa ish yo'q. Mana oldimga bitta kitobni olib kelishdi, kitobchani. Bir nima qilib bersangiz, ko'rib bersangiz, men aytdim, vaqtim yo'q, u bu xullas ko'rishga o'tdimki, o'shalar xafa bo'lmasin olib kelganlar deb. Bir vaqtda unda qarasam, da'vo katta. Islomda so'pchilik hozirgacha noto'g'ri tushunyapmiz ekan biz so'pchilikni. So'pchilik bu taqvo, zikr, nafl ibodat, odob, axloq degan gap, bu mutlaqo noto'g'ri ekan. O'zi aslida so'pchilik jang san'ati ekan, bilmay yurgan ekanmiz. Jang san'ati ekan bu. O'sha so'pchilikda jangga tayyorlanish uchun, san'atni o'rganish uchun hurum degan roza tutilar ekan. Hurum roza bor ekan. Bu hurum roza 4 oy bo'lar ekan. 4 oyda faqat o'simlikdan yer ekan, hayvonni go'shti yeyilmas ekan. Bunga Qur'ondan dalil bor ekan. Ashhurul hurum to'g'risidagi oyatni keltiribdi. Inna iddata shuhuri indallohi 12 shahran va arbatun minhum hurum. 4 oy hurum. Ya'niki ashhurul hurum harom oylar. Zulqa'da, Zulhijja, Rajab shunda. Hurum degani harom oylarni bu hurum roza deyapti. 4 oy. Xo'p, bu nimasi qayerdan, go'sht yemaydi degani qayerdan desak, boshqa oyatni olib ketdi. Ha? Wala taqtulus sayda va antum hurumnot. Sizlar ihrom kelganlaringda ov ovlamanglar degan oyatdan olibdi. Ov hayvon mana roza tutgan, hurum roza tutganinglarda hayvonning go'shtini yemanglar deyapti. Yozib qo'yibdi. Oyat keltirib qo'yibdi tarjimasini. Almayo aljoy lekin. Lekin tushunsa mana shunaqa narsa tushuniladi. Undan keyin ana keyin nun degani qo'lingni mundoq qilib turib urasan degani ekan. Nunga o'xshatib turib urasan degani ekan, shuni sharh qilyapti. Yana boshqa oyat topib kelib bunaqasiga urasan degani. Mana shundoq, shuni jur'at qilib kitob qilib yozibdi, ustiga nomini yozib chiqaribdi, muhr qo'yilibdi, boshqa bo'libdi. Nashr bo'lib tarqalibdi shu. Bunga o'xshagan narsalar yana aytaversak ko'p. Demak, bundan ham biz xushyor olishimiz kerak. Faqat og'zaki gap emas, yozma ham bo'lyapti. Yozma ham bo'lyapti. Bu ham zalolat, bu ham adashish. Uni o'qigan odamlarning boshi garang bo'lib yuribdi. Haqiqatan odamlar kelib so'radi mendan, hurum degan roza bor ekan, bilasizmi deb. Men so'radim, nega siz palon kitobni o'qidingizmi desam, mana deyapti. Bitta bu kitob emas, boshqa yana qanchasi bor? Tarjimalar. Tarjimalar ham shunaqa. Diniy ta'limi yo'q. Hujjati, shahodatnomasi yo'q. Odam pulga qiziqib, kitob chiqarsam pul topaman ekan, tarjima qiladi. Tarjimani almoyi aljoy qilib olgan. Teskariga o'tgan, halol harom bo'lib, harom halol bo'lgan joylari bor. Men bularni gapirdim, chiqardim, eshitgan bo'lsalaringiz ham kerak. Bulardan ham ehtiyot bo'lish kerak. Mana bunga o'xshagan, demak, ofatlardan biz doimo ehtiyot bo'lib, o'zimizni asrab yurishimiz kerak.